Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Qo'shma Shtatlarda amishlar degan bir g'aroyib jamoa yashaydi. Ular o'zlarini eng oddiy va kamtari nasroniylar deb biladi. Jamoa tarixi 17-asrga Shvetsariyaga borib taqaladi. Jakob Amman ismli ruhoniy yangi oqimga asos soladi va unga ergashganlar amishlar deya nom oladi. Yevropada ta'ziqqa uchragach, ular yangi dunyoga Amerikaga kelib o'rnashadi. Bugun amishlarning katta qismi Pensilvaniya, Indiana va Ohio shtatlarida istiqomat qiladi. Ular zamonaviy qulayliklar va texnologiyani rad etadi. Asosan dehqonchilik qilib kun kechiradi. Ularning hayoti tabiiyki ko'pchilik uchun juda qiziq va Amerika telekanallarida ular haqida shoular chiqmoqda. Na avtomobil, na boshqa qulayliklar. Pensilvaniya va Ohiodagi 30 ming kishilik bu nasroniy jamoaning kundalik hayoti shu. O'tmishda ota-bobolari qanday yashagan bo'lsa, bugun ham amishlarning turmushi ayni. Amishlar tarki dunyo qilib qo'l mehnatidan qochmaydi va ozga shukr qilib yashaydi. Ularga boshqalar qiziqib qaraydi. Qanday iblashar ekan? Mahalliy televideniyada amishlar haqida shou efirga chiqyapti. Amish mafiya dasturi bu jamoaning turmushini jonli boricha ko'rsatadi. Taqvodor bu jamoaning sir asrorlari fosh qilinmoqchi. Pensilvaniya shtati Lankaster shahrining gavjum bozorida mana shu shou haqida duv-duv gap. O'zi amish bo'lgan istarali kulimsirab turadigan Elmer Stolfus e'tiqodi bois yuzini ko'rsatmadi. A lot of tourists, yeah. Sayyohlar ham, mahalliy aholi ham ko'rsatuvni tomosha qiladi. Qiziqdi hammaga. Turistlar kelib, "Sen ham amishlar mafiyasidanmisan?" deb so'rab qoladi ba'zida. Jewish mafia is not going to get on the air. Right? Catholic mafia Muslim mafia. Rejissor Mari Haverstik amishlar huquqini himoya qilib keladi. O'zi dindor emas, lekin bu jamoa haqida yolg'on yashiq gaplardan to'ygan. Diniy guruhning nomini olib, yoniga jinoiy so'zni qo'shib ko'rsatuv ishlash nimasi? G'irt bemaza ish. Butun boshli e'tiqod ahlining izzat nafsiga tegadi. O'zini hurmat qiladigan telestansiya bunaqa dasturni kiritmay qaytarib yuboradi. Washingtonda asoslangan Discovery Communications kompaniyasi Amish Mafia shousini ishlagan. Tashkilot Amerika ovozining savollarini javobsiz qoldirdi. O'tgan dekabr oyida shou mualliflari Lankasterdagi mana bu mehmonxona bilan bog'lanib, bir epizodni shu yerda suratga olmoqchi bo'lgan. Dekabrda biznes sust va jindek daromad qilishga tayyormiz doim, lekin shouning mazmunini bilgandan keyin qiziqishimiz yo'qoldi. Bunaqangi ishga aralashmoqchi emasmiz. Sotsiolog Donald Krebel fikricha, amishlar ham e'tiqodi, ham ishchanligi, ham bekamu-ko'st axloqi bilan ajralib turadi. And so a program that amishlar avliyo degan qarashni savolga tutadigan teledastur qiziqish uyg'otishi tabiiy. So'zi ham, yurish-turish ham joyida, bu jamoaning ham aybi bor degan fikr boshqalarga taskin beradi. Ana, oyda ham dog' bor deganday. Amishlar siyosatdan yiroq yuradi. Ulardan ayb qidiruvchi, millionlar tomosha qiluvchi shouga qarshi kurash o'ta bir murakkab ish. Pensilvaniyadan Jerom Sokolovskiy, Washingtondan Nasiba Tohir. Internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.